ustoz uylanmoqchiman yaxshi qiz topish uchun duo qilish kerakmi yoki namoz o'qish kerakmi ko'sinib qolish kerak deng bismillah vassalotu vassallam ala rasullohiba o'zi aslida bu xotin soliha ayolni topilishi insonga bergan alloh taoloni bir rizqi bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi ftaib yadak baraka topkur dindorini egallab qolgin deganlar fazfar degan kalima arab tilida zofaro kalimasi masalan bir narsaga masalan ko'pchilik musobaqa tarzida kim olari bo'lib turib yugurib borsa kim birinchi bo'lib turib olib olsa o'sha odam zofaro deyiladi yani. zofar degani shu ya'ni qo'lga kiritish degani boshqalardan oldin olib qolish faa bizatdin degani dindorini olib qolgin baraka topkir deganlar shuning e, uchun agar dindor ayol odamga nasib qilishi bu soliha ayolni nasib qilishi katta bir ne'mat bu bu rizq bu albatta buni olloh subhana va taolodan so'rash birinchi ish shu ollohdan so'rash keyin sabablarni qilish kerak shu jumladan namoz o'qish ham vastanuvaola ta alloh taolo aytganki sabr bilan namoz bilan ollohdan madad so'ranglar degan har qanday ishga biz ollohdan yordam so'raymiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabiagarda sen so'rasang ollohdan so'ra yordam so'rasang ollohdan yordam so'ra madad so'rasang ollohdan madad so'ra allohdan so'ralinadi albatta sabablari qilinadi inshaalloh agar nasib qilgan bo'lsa ta alloh taolo o'zi beradi allohu alam